Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Iroda Mamadaliyevaman. O'zbekistonda tillarni biladigan, salohiyatli, sog'lom, aviatsiyaga kirishni istaydiganlar ham ko'p, lekin bizda yetarli ma'lumotlar bazasi yetishmaydi. Yoshlarga yo'nalish berish maqsadida onlayn Aeropass Academy nomli aviatsion akademiyani tashkil etganman. Agarda mana shu mavjud onlayn akademiyani offlayn shaklda ochsak, Nima kerak bu uchun? Bu uchun agarda iloji bo'lsa, shu авиационный ruhda tayyorlangan bino bo'lsa. Oddiy Emiratesni misol qilsak, 25 mingdan ortiq ishchilari bor, lekin o'zbeklar juda yam kam. Agarda biz mana shu salohiyatli yoshlarimizni to'g'ri yo'naltirsak, bizni O'zbekistonimizdan ham bunaqa yoshlar juda yam ko'p chiqishi mumkin va ishsizlik soni kamayishiga ham anchagina sabab bo'lardi. Avvalambor, Irodaxon, akademiya ochganingizni ko'rib, har bir sohada o'zi sizlardan izlashimiz kerak ekan namuna. Alisher, bino topasan, Irodaxon bilan birgalikda taklif kirgizinglar. Bir haftada biz sizga taklif kiritamiz.